Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sizlar bilan O'zbekiston tarixi o'quv darsligini o'rganishda davom etamiz. Bugungi mavzuimiz O'zbekistonda qishloq xo'jaligini kollektivlashtirish siyosati hamda quloqlarning surgun qilinishi. Mavzuimiz rejalari O'zbekistonda yer-suv islohotining ikkinchi bosqichi. Kollektivlashtirishning majburiy suratda amalga oshirilishi hamda kolxoz va savxozlarning tashkil qilinishi, o'zbek qishlog'i fojiyasi, O'zbekistonda quloqlashtirish siyosati hamda uning oqibatlari. Aziz o'quvchilar, o'tgan mavzuimizda biz sizlar bilan O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasining tashkil topishi mavzusini ko'rib chiqqan edik va uyga vazifalar berilgan edi. Keling, uyga vazifani qay darajada mustahkamlab olganingizni savol-javoblar usuli orqali takrorlab olsak. Demak, 1925-yil 17-fevralda qanday voqea yuz berdi? Daftaringizni ochib, biz bilan birgalikda eslab olishingiz mumkin. İkinci savol, 1925-yil 13-mayda qanday voqea sodir bo'ldi? Keling, javoblarni ham birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, 1925-yil 17-fevralda O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasini tashkil etish to'g'risidagi deklaratsiya qabul qilingan edi. 1925-yil 13-fevralda esa Butun Ittifoq Sovetlarining 3-siyezdida O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasi SSR tarkibiga qabul qilingan edi. Keyingi savollarimizga o'tamiz. Demak, 1929-yil 16-oktyabrda va 1936-yil 5-dekabrda qanday voqealar sodir bo'lgan edi? 1929-yil 16-oktyabrda Tojikiston Avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi o'rnida Tojikiston SSR tashkil topdi va u O'zbekiston SSR tarkibidan chiqib ketdi. 1936-yil 5-dekabrda esa Qoraqalpog'iston Avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasi hududi O'zbekiston SSR tarkibiga kiritildi. Aziz o'quvchilar, o'tgan mavzuimizni biroz eslab olgan bo'lsangiz, keling endi yana undan oldinroq o'tgan mavzularimizni eslab ko'ramiz. Bevosita bugungi mavzuimizga tegishli birinchi rejamizga doir, ya'ni O'zbekistonda yer-suv islohotining ikkinchi bosqichini tahlil qilishdan oldin keling. O'zbekistonda yer-suv islohotining birinchi bosqichi qachon o'tkazilganligini va nima maqsadni ko'zlaganligini eslab olsak. Savol: yer-suv islohoti qanday maqsadda o'tkazilgan edi? Yer-suv islohoti Markaziy Osiyo hududlarida 1921-1922-yillarda birinchi bosqichi o'tkazilib, bundan asosiy maqsad xususiy mulkni tugatish edi. Qolaversa, bundan ko'zlangan maqsad boy quloq xo'jaliklarini tugatish, ko'chmanchi aholini o'troq turmush tarziga o'tkazish, katta yer egaligini yo'qotish, yerlarni yersiz va kam yerli dehqonlarga qonuniy tartiblar asosida taqsimlab berishni ko'zlagan edi. Demak, birinchi bosqich 1921-1922-yillarda o'tkazilgach, ikkinchi bosqich 1925-1929-yillarni o'z ichiga olib, bunda asosiy ko'rsatkich, asosiy urg'u katta yer egaligini, ya'ni quloqlar, kulachestva rus tilida aytganda yoki tarjima qilinganda mushtumzo'rlar deb ataluvchi, demak, dehqonlarni butunlay ularning faoliyatini cheklash sinf sifatida tugatishga qaratilgan edi. Bu quloqlar deb atalayotgan mushtumzo'rlar aslida O'zbekiston qishloqlarida faoliyat olib borayotgan haqiqiy zabardast, uddaburon, ishbilarmon dehqonlar, dehqon xo'jaliklari edi.
qanday qonuniy asosga ega bo'ldi bu jarayon? Agrar inqilobning strategiyasi va taktikasi O'zbekiston kompartiyasining 2-siyezdida 1925-yil noyabrda qonuniy tasdiqlandi va 1925-yil 2-dekabrda esa O'zbekiston Markaziy komitetining suv va suvni natsionalizatsiya qilish to'g'risida va yer suv islohoti to'g'risidagi dekretlari bilan mustahkamlandi va aholiga ushbu dekret targ'ib qilina boshlandi. O'zbekistonda amalga oshirilgan yer suv islohotining 2-bosqichi quyidagi shart-sharoitlar va bosqichlarda amalga oshirildi. Demak, jadvalda ko'rib turganingizdek, 1-bosqich Farg'ona, Toshkent, Samarqand viloyatlarida 1925-1926 yillarda o'tkazilishi rejalashtirilgan. 2-bosqich Zarafshon viloyati, ya'ni Buxoro va O'rta Zarafshon okruglarida 1927-yilda amalga oshirilishi rejalashtirilgan edi va 3-bosqich Qashqadaryo, Surxondaryo va Xorazm okruglarida 1928-1929 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan edi. O'sha davrga e'tibor beradigan bo'lsak, boy xo'jaliklar deganda asosan O'zbekistonda 2 toifadagi xo'jaliklarni tushunishimiz mumkin edi. 1-toifa 40-50 desyatina va undan ortiq sug'oriladigan yeri bor bo'lgan boy xo'jaliklar hisoblanardi. Desyatina so'zini siz ma'nosini yangi izohli atamalarda ko'rgansiz. Ya'ni 10 so'zidan olingan bo'lib, metr sistemasi joriy qilinguniga qadar, demak, ishlatilgan o'lchov birligi va u 1,9 gektarga teng bo'lgan hududni belgilaydi. Ikkinchisi esa 10-40 desyatinagacha yeri bo'lgan o'ziga to'q dehqon xo'jaliklari hisoblangan va ular quloqlar deb yuritilgan. Aynan mana shu boy xo'jaliklarni tugatish, ularni yerlarini tortib olish maqsadida, demak, yer suv islohotining 2-bosqichi amalga oshirila boshlaydi. Natija qanday bo'ldi? 1925-1929 yillarda barcha viloyatlarda 5000ga yaqin boy xo'jaliklar tugatildi. 23000dan ortiq o'ziga to'q xo'jaliklarning ortiqcha deb hisoblangan yerlari tortib olindi. Ularning xohishlari, istaklari inobatga olinmadi. Har bir boy va o'ziga to'q xo'jalik uchun, demak, 7-10 desyatinagacha bo'lgan yer miqdori qoldirilishi belgilab berildi. Natijada yer suv islohoti amalga oshirib bo'lingach, sovet jamiyatida bozor munosabatlari muhiti butunlay barham topdi. 1930-yil 17-fevralda O'zbekiston Kommunistik partiyasi Markaziy komiteti navbatdagi siyosatni amalga oshirishni boshladi. Bu kollektivlashtirish va quloq xo'jaliklarini tugatish to'g'risidagi qaror bilan izohlanadi va O'zbekistonda 1930-yilda yalpi kollektivlashtiriladigan 19-ta tuman markaz tomonidan belgilab berildi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, dehqon xo'jaliklari tugatildi, ularning yerlari tortib olindi, davlat mulki deb e'lon qilindi va endi ishsiz qolgan, yersiz qolgan dehqonlarni quloq sifatida tugatish va ularni kollektivlashtirishga jalb etish siyosati boshlandi. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Kollektivlashtirish siyosatiga O'zbekiston qishloqlarida yashovchi dehqonlar darrov rozi bo'ldilarmi? Rozi bo'lmaslikning ilojini ham qoldirmadilar. Chunki kollektivlashtirish bu kolxozlarga birlashtirish deyilardi va unga kirmagan aholini turli xil qiyinchiliklar, majburiyatlar bilan dag'dag'a qildilar va bu siyosat 2 hafta davomida butunlay amalga oshirildi. Kolxozlarga kirmagan dehqonlarga, demak, suvdan mahrum etilishi, sanoat mollari bilan ta'minlanmasligi, katta soliq solinishi, hattoki yashash joyidan surgun qilinishi kabi choralar qo'llanilishi aytib o'tildi. Natijada O'zbekistonda dastlabki kolxozlar, ya'ni jamoa xo'jaliklari va savxozlar, davlat xo'jaliklari tashkil qilina boshlandi.
Endi sanalarga va statistik ma'lumotlarga e'tibor qaratamiz. 1931-yilning bahoridan O'zbekistonda yalpi jamoalashtiriladigan tumanlar qaytadan ko'rib chiqiladi. 1932-yilda O'zbekistonda qishloq xo'jaligini kollektivlashtirish to'laligicha yakunlanadi. 75% dehqonlar kolxoz va savxozlarga birlashtiriladilar. 1932-yili respublikada 60dan ziyod zavod 1932-yili O'zbekistonda 60dan ziyod savxozlar mavjud edi. 1939-yilga kelib esa O'zbekistonda yakka dehqon xo'jaliklariga butkul barham beriladi. Albatta, qishlog'ida yashab kelgan, dehqonchilik bilan azal-azaldan shug'ullangan bobo dehqon o'z yeridan, o'z mulkidan, tirikchiligidan mahrum bo'lgach, bu uning uchun fojiaga aylanadi. Ana shunday fojia o'zbek qishloqlarida ham namoyon bo'ldi. Ko'pgina dehqonlar, odamlar o'z xo'jaliklarini tashlab boshqa shaharlarga, boshqa yurtlarga ko'chib keta boshladilar. Chorva mollari bor bo'lgan xo'jaliklar esa chorvalarini so'yib, sotib ketishga majbur bo'ldilar. Bu ham albatta qishloqdagi moddiy ahvolning ta'minlanishiga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatadi. Hattoki qora mollarning miqdori 1930-yilga kelib 60 ming boshdan ziyodga kamayib ketdi. Bu qishloq aholisi uchun juda ham katta fojiali voqealarning boshlanishiga sabab bo'ldi. Va o'zbek dehqonlari oilasini boqish uchun boshqa joylarga ketishdan tashqari ular norozi bo'lgan. Bu siyosatga qarshilik bildirganliklari sababli ular surgun qilindilar yoki qamoqqa olindilar. Natijada oilalar boquvsiz, hech qanday bir yordamsiz taqdir izmiga qolib ketdi. Hattoki qishloqlarda uyma-uy yurib dehqonlarning oxirgi donlarini ham tortib olish siyosati, ya'ni ma'muriyatchilikning beboshlik siyosati, qonundan tashqaridagi ish olib borish siyosatlari ham amalga oshirildi. Buning barchasi xalqning sabr-toqatini va Sovet hukumati tomonidan amalga oshirilayotgan siyosatga qarshiligini juda ham oshirib yuboradi. Natijada O'zbekistonda quloqlar sifatida ro'yxatga olinganlarning mol-mulklari to'liq musodara qilinadi. Ularning oilalari o'zga yurtlarga, Ukraina, Shimoliy Kavkaz, Sibir, Qozog'iston, Uzoq Sharq va boshqa hududlarga surgun qilinadilar. Quloqlashtirish siyosati va uning ayovsiz oqibatlari natijasida dehqonlarning noroziliklari keskin ravishda kuchayib ketdi. Farg'ona va Zarafshon vodiylarida ommaviy norozilik namoyishlari, sovet tuzumiga qarshi isyonlar, hattoki qurolli chiqishlar ham yuz berdi. Ba'zi isyonlar qurolli qo'zg'alonlar darajasiga ko'tarildi. Oddiygina Qashqadaryo viloyatida 1930-yil boshlarida dehqonlarning 14 ta norozilik chiqishlarida 3700 nafar kishi ishtirok etdi. 1930-yil mart oyida O'zbekiston Sovet Sotsialistik Respublikasida 240 ta, butun SSR bo'yicha esa 2000 dan ortiq qurolli isyonlar, ya'ni Sovet Ittifoqining kollektivlashtirish siyosati va quloqlashtirish siyosatiga qarshi butun respublikada, butun Sovet Ittifoqida juda katta noroziliklar amalga oshirildi. Aziz o'quvchilar, xulosa qilib shuni aytishimiz mumkinki, 1933-yilda quloqlashtirish siyosati batamom amalga oshirilib, o'z oldiga qo'ygan maqsadiga erishdi. Ya'ni butun Sovet Ittifoqi hududidagi barcha yerlar natsionalizatsiya qilindi. Boy xo'jaliklar tugatildi. Xususan O'zbekistonda quloqlashtirish siyosati ayovsiz qarama-qarshiliklarga qaramasdan ayovsiz tarzda amalga oshirildi. Juda ko'pgina oilalar ularni boqib turgan mol-mulklaridan mahrum bo'lindi, surgun qilindi, konsentratsion lagerlarga tashlandilar. Va dehqon xo'jaliklari batamom barham topdi. Xususiy mulkchilik tugatildi. Barcha yer mulklari davlat, ya'ni markaz ixtiyoriga jipslashtirildi. Kommunistik partiya esa bu g'oyani mustahkamlab berishga harakat qildi. Mamlakatda totalitar tuzum, kommunistik jamiyatni barpo etish yo'lidagi yangi qadamlar tashlab borildi.
1934-1937 yillarda ham ko'plab badavlat dehqon xo'jaliklari quloq sifatida yo'qson qilindi, yo'q qilindi. Sovet hokimiyati yillarda surgun qilinganlardan tirik qolganlarning o'z yurtlariga qaytish jarayoni, fuqarolik maqomini tiklash jarayonlari uzoq yillar juda katta qiyinchiliklarga duchor bo'ldi. Hattoki 20 yildan oshiqroq vaqt sarflandi. Ya'ni bu davr 1934-1956 yillarga qadar quloqlashtirish oqibatlari xalqning gardanida, xalqning hayotida o'z aksini ko'rsatib keldi. Aziz o'quvchilar, bugungacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat. Mavzuni mustahkamlash uchun beriladigan topshiriqlarni belgilab oling. Darslikning 66-betida berilgan yangi izohli atamalarni daftaringizga yozib oling. Darslikda berilgan savollarga javoblaringizni Venn diagrammasi, ya'ni solishtirish, taqqoslash va xulosa chiqarish orqali ifodalab yozib oling. Mavzu so'ngida berilgan jadvalni to'ldirib, bilimlaringizni mustahkamlang. Buguncha esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.